Assalomu alaykum qadrli tinglovchilar. Kitobni ishongan do'stlar qatorida ardoqlaydigan qadrdonlar. Diqqat qiling, ayni soatlarda havola etiladigan kitob va kelajak dasturi taqdimotiga kirishamiz. Studiyada boshlovchi Zulfizar Karimova. Nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish siri. Bugun e'tiboringizga shu nomli kitob muallifi, psixoterapevt, psixolog va mediator Zebuniso Ahmedova suhbatini havola etamiz. Zebuniso Ahmedova dastlab ushbu kitobni yozishga nima turtki bo'lgani haqida to'xtalib shunday dedi. Xalqni orasida qo'rquv, vahima, xavotir holatlari bo'lganida bir yoqimsiz yo'nalishni ko'rib qoldim. Hamma kasallik deb murojaat qilmasdan psixiatrdan qo'rqib, hali jin kiribdi, u bo'pti, bu bo'pti degan narsalar haqiqat ichida kuzatdim. Bu esa vaqt yo'qotishga, kasallikni davolash yana ham og'irlashtirishiga, o'sha xonadondagi o'sha insonni destruksiyasiga, ya'ni hayotda yashash olmasligiga olib keladi. Psixiatr degani psixologik faoliyat jarayonlar, patologik holatga kelganda psixiatr ishlaydi. Biz xalqimiz ichida devona, hali o'zini tanimayapti degan joyda ishlaydigan mutaxassis menman. Shuning uchun xalqimizga vahima xuruji, xavotirlar, nevrozi, nevrotik buzilishlar, ya'ni yopishqoq shilqim fikrlar, miyada to'xtovsiz aylanadigan fikrlar, o'zimni nasa qilgim kelyapti, hayotdan ko'z yumgim kelyapti degan suitsidlar, depressiyalar, tushkunlik, zavqsizlik, dam ololmaslik kabi holatlarda xalqga bir ma'lumot yetkazish kerakligini tushunib qoldim. Va o'zimni hayotimda bir sal endi balandpast bo'ladi. Adam o'tdilar, o'shanda men ham depressiyaga tushdim, men ham depressiyadan chiqa olmay qiynaldim. Va bir kuni televideniyani shunday qarab tursam, endi sizlarga bonus 20% arzon narxda kredit to'lovlari bilan mana shu narsadan foydalanishingiz mumkin degan reklamani qarab turibman. Xayolimga bir narsa keldi. Qo'shnidan chiqib tuz nasiyaga olish mumkin. Bankka borib, menga nasiya berib turing, hurmatli bank. Men o'g'limni o'qitib olay yoki o'zim sog'ligim tiklab olay deysiz mumkin. Lekin inson tushkun kayfiyatda yursa, kasal bo'lsa, uning miyasi zavq topolmayotgan bo'lsa, dunyodagi qaysi joy uni nasiyaga beradi? Aytdi. Shunda mening miyamda bitta fikr charx urib o'tib ketdi. Nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish siri. Ya'ni baxtni nasiyaga olib bo'lmaydi. Baxtni nasiyaga beradigan siz onangiz yaxshi ko'rasizmi? Lekin sizga qizim shunaqa tushkun kayfiyatdami? 2 haftadan beri ichim yorishmaydi. Chim g'ash bolam, bir narsa de menga. Siz erkaklisiz, suyasiz, ko'lik olib berasiz. Yana yuzingizga qarab, yo'q, men hali ham tushkun kayfiyatdaman. Menga o'rgat, nima qilaysiz, nima deysiz? Mana shu sirni aytadigan kitob yozdim. Depressiya so'zi quloqimizga ko'p chalingan, ammo uning belgilarini oddiy odamlar yaxshi bilishmaydi. Shu sabab biz mehmonimizdan uning alomatlari haqida ham so'radik. Depressiyaning 10 ta belgisi bor. Birinchi belgisi tushkun kayfiyat. 12 soat o'rta og'irlikda 24 soat tushkun kayfiyatda bo'lsa, bu og'ir depressiya hisoblanadi. Ikkinchi belgisi zavqsizlik. 6 soat bo'lsa yengil, 12 soat zavqsizlik bo'lsa o'rta og'ir va 24 soat inson hech narsaga qiziqmayapti. Hech narsadan huzur olmayapti. Bu og'ir depressiyani belgisi. Va uchinchi belgi dam ololmaslik. Uxlaydi, dam ololmaydi, ovqat yeydi, dam ololmaydi, bir joyga boradi, dam ololmaydi, hech narsada dam ololmaydi. Mana shu 3 ta belgi bo'ldimi, depressiya deyiladi. Xo'sh, nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish siri kitobidan o'quvchi nimalarni o'rganishi mumkin? Depressiyadan chiqish uchun nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish siri kitob yozildi. Mana shu kitobning ichida kuniga 6 soatgacha tushkunlik, 6 soatgacha zavqsizlik, 6 soatgacha halovat dam olish yo'qligi bo'lsa, ya'ni yengil tushkunlik bo'lsa, mana shu kitobdan foydalanib chiqish mumkin. Masalan, inson bekorga tushkunlikka tushmaydi. Tushkunlikka tushishini sabablari yo'qotish, uysiz qolish, ishsiz qolish, bolasidan kutganlari bo'lmasligi, og'ir kasallik hayotida paydo bo'lib qolishi, shantajlar, cho'kishlar, yonishlar, uzoq davom etgan ta'ziqlar, ular hammasi depressiyaga olib keladi. Mana shu depressiyadan chiqish uchun miyada aylanayotgan, azob berayotgan, qalbni urtayotgan, hatto sevgi ham ba'zan depressiyaga olib keladi. O'sha narsalarni tahlil qilish kerak, tahlilni o'rgatganman. Masalan, oila ajrimi bo'ldi. Bolalar qolib ketdi onada. Ota yomon ota emas edi, ammo uni ham
kamchiligi bordi, balkim ichardi, balkim nimadir bo'ldi. Lekin ota o'ziga kela olmayapti tushkunlikda. Yoki 12 yoshli bolada o'ziga kela olmayapti. Ona tushkunlikda o'ziga kela olmayapti. Mana shu joyda bola tushkunlikda qolib ketish kerak emas. Ona tushkunlikda qolib ketish kerak emas. Ana shu ota ham tushkunlikda qolish kerak emas. Buning uchun otalik burchlari, onalik burchlari, bular hammasi saqlab qolingan holda ular jamlanish kerak ekanligini. Og'ir, ammo tushkunlikdan chiqish uchun birov hayot davom etish haqida o'ylab ko'rsa, hayotda o'sha yigit yoki qiz maqsad qo'ya olsa, buni ota-ona qo'llab-quvvatlay olsa, bitta yo'nalishda chiqib ketishni to'g'ri tushuntirib bera olganman. Urush, janjal, alam, bolani sarson qilish, ta'ziq davom etishi kichkina miyadagi katta jarohatlarga sabab. Siz avariyada boshdan qonoqayotganini ko'rgan tursiz. Miyada kichkina qon talashlar borligini tushungan tursiz. Lekin ichki zarbalar xuddi o'sha ko'chadagi avariyada ko'proq miyada jarohat, undan ko'proq miyada yarali qon talashlarni olib keladi. Qizi, o'g'li, kelini, qo'shnisi, o'zi, yaqinlariga nevrozlarni chiqib ketishni yengil yo'llari. O'sha zahot harakat qilish yo'llarini o'rgatganman. Nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish siri kitobining orqa muqovasiga qaragan kitobxon qo'lidagi ko'rinishdan bitta, lekin aslida ikkita kitobga ega bo'lganligini anglaydi. Xo'sh, bu birlashgan kitoblarning ikkinchi qismi qanday? U o'quvchiga nimalar haqida so'zlaydi? Kitob ikki qismdan iborat. Bir tarafi bitta kitob, ikkinchi tarafi ikkinchi kitob. Ikkita kitobni men birlashtirib bitta katta kitob qilganman. Sababi shiddatli dunyoda qisqa muddatda katta bilimni tez olib, tez uni amalga oshirish kerak bo'lib qoldi. Qisqani qilindi. Mana shu bu tarafdagi kitob fobiyalar, fobiya. Qanaqa fobiyalar bor? Onkologik kasallik bo'lib qolishdan qo'rqish yoki aytaylik yopishqoq fikrlar. Men hozir ko'chaga chiqsam yiqilib qolaman degan gap miyada 24 soat aylanishi haqida nima deb o'ylaysiz? Buni yopishqoq fikrlar, nevroz deb ataladi. Xavotir bo'ladi, o'tib ketishi mumkin. Ammo u bitta fikrni to'xtatsangiz, uni hayda olmaysiz. O'zi bostirib keladi. Va bu kitobda yana bitta narsa haqida yozganman. Tomog'imda bir narsa turibdi degan simptom bor. Bu glossus hystericus deyiladi. Bu yo'q narsa degani. Yo'q narsaga siz talvasa qilyapsiz degan. YouTube kanalimda mana shu tomoqda bir narsa turibdi degan video qo'yganimda bir kunda 2000 ta prosmotr bo'lib ketibdi. Xalq tomoqdan mana shu turibdi degan shikoyatni kimga aytishi bilmayapti. O'zidan uyaladi, doktorlarga aytishdi, bir o'ziga or biladi. Nima degani? Keyin hali bir joylarga boraver, tomoqdan oldiribdi, ilgir bo'libdi. Yo'q, bu glossus hystericus butun dunyoda, Amerikada, Ispaniyada, Gollandiyada, hatto Afrikadagi doktorlar ham shiltadigan atama. Bitta bizda bo'lmaydi, ularda bo'ladi. Endi uni davosi nima? Davosi nevrozdan chiqish. Nevroz stresslar jamlanmasi. Stressdan o'zingizni olib qochib yasha olmaysiz. Ammo stressga chidamlilik paydo qilar ekansiz, siz nevrozga. Nevrozda og'ir darajalari, qo'rquv vahimani 24 soat bo'lishi, uyqusizlik, nafas ololmay qolaman deb qo'rqish, ba'zi yana bir qiziq fobiya bor. Fagofobiya deyiladi. Ya'ni tomoqdan ovqat o'tolmay qolish qo'rquvi. Qanday qanaqa og'ir. Bu odamlar non yemaydi, ovqat yemaydi. Nima yeydi? Sho'rvani maridan o'tkazmaydi. Mana qanday qanaqa og'ir shikoyat. Mana shu kitobimda mana shu holatlarda nima qilish kerak? Qanday qilib chiqib ketish kerak? Dorilar bilan birgalikda agar inson o'zini ustida o'zi yoki psixoterapevt bilan birgalikda ishlasa, bu butunlay tuzalib ketish haqida. Ya'ni nevroz tanada hech qanaqa o'zgarish olib kelmagan holat ekanligini yoritib bergan. Agar kuzatgan bo'lsangiz, biror bir muammo qarshisida talmovsiragan odamga ko'pincha atrofdagi yaqinlari o'zingni qo'lga ol degan tavsiyani qat'iy aytadilar. Lekin mutaxassis nazarida bu da'vatning ta'siri qay darajada? Eng noto'g'ri gap o'zingni qo'lga ol. O'y eng noto'g'ri. O'zingni qo'lga ol sog'lom odamga aytilar. U o'zini qo'lga ola olmaganligi uchun shu ahvol. Albatta yechim bor, bu yechimni birgalikda qidiramiz. Bilginki, albatta yechim topamiz degan so'zni aytish kerak. Birinchi o'rin, yoningizdagi inson sizni qo'llab-quvvatlay olishingizga, shu dunyoda mana shu holatning yechimi borligiga ishonch paydo bo'lishiga. Balkim u qaynona, balkim ona, balkim singil yordam bera olmas, lekin u qaynona, u singil, u er, u xotin aytayaptiki, yechimini topamiz deyapti. Tushunyapsizmi? Mana shu ishonch kerak ularga. Yechim borligi haqida ishonch kerak. Eng og'ir ishlamaydigan kasallik bilasizmi qaysi? Qandli diabeti bor kasal ishlaydi. Tuberkuloz kasal ishlaydi. Aytaylik rak bo'lib qolgan ham ishlaydi. Lekin vahima kasal ishlamaydi. Ishlamaydi, bilyapsizmi? Bolasiga qara olmaydi. Uyda yaxshi yashamaydi.
unga ish ham kerak emas, pul ham kerak emas. O'sha holatdan chiqsa bo'ldi. Nevrozni turlari, xavotir nevrozlari, fobiyalar har xil. Deylik, mana shu eshigingizni o'sha ruchkasini ushlamasdan oyoq bilan tepib chiqqan odam ko'rganmisiz? Ana shunaqa. Ya'ni u mikrobdan qo'rqyapti. U hammasi xayolda. Tanasi jimirlashi, tomog'iga narsa tiqilishi, ichi g'ash bo'lishi, halovat yo'qligi, huzur yo'qligi, o'lib qolaman degan yurak urib ketishlari, buni hammasi inson hayotini parokanda qiladi. Birinchi qadam shifokorga olib borishingiz kerak ekan, o'sha inson qo'rqmasligi kerak. To'g'ridan to'g'ri psixiatrga olib borish balkim qo'rqinchlidir. Undan oldingi etapda boshqa mutaxassisga, masalan, nevropatologga olib borishingiz mumkin. Ya'ni o'sha inson tushunishi kerakki, bu og'irki holat emas, yengish imkoni bor. Va antidepressantlar, shunga o'xshagan psixotrop dorilar yoziladi. Bundan ham qo'rqish kerak emas. Bu dorilarni hech qaysi o'rganish paydo qilmaydi. Ammo to'g'ri tanlangan doza, to'g'ri ko'rsatilgan yo'l va nevrozda asosiy foyda beradi bu psixoterapiya. Gipnoz, miyadan o'sha xotiralarni, yomon xotiralarni o'chirish, EMDR terapiya deymiz. Emotions desensibilization interprocessing metodi bor. Miyadagi xotiralar o'chiriladi. Hammasi o'chmaydi, o'sha yomon xotira o'cha. Shunga o'xshagan metodlarni taklif qilamiz va dunyo ilmi O'zbekistonga kirib kelib, xalqimiz farovon yashash kerak. Uning uchun olimlar, ustozlar, kitoblar o'sha insonlarga quvvat bo'lib kirib borishi kerak. Kitoblar. Kitob do'konlariga kirsangiz, ular juda ko'p va turli tumanligini ko'rib ko'zlaringiz quvnaydi. Lekin har bir ko'zni quvnatadigan, dilni yayratadigan kitob ortida muallif va noshirlarning o'ziga xos mashaqqatli mehnati yashiringan bo'ladi. Har bitta kitobni yozish 3 yildan 5 yilgacha davom etadi. Shuncha yil tayyorlanasiz, shuncha yil xuddi sizga o'xshab yozgan kitoblarni o'qiysiz. Shuncha yil o'sha kitoblarni ichidan qaymog'ini olib, o'zingizni hayot yo'lingiz, o'zingizni tajribalaringiz, shifokor sifatida yoki bir oddiy inson sifatida bir qarash, nazar paydo qilasizki, o'zingizni nazaringiz, o'zingizni qarashingiz bilan yangi tug'iladi. 1960-1930 yillar kitobini ham ochib ko'ramiz, kerak bo'lsa. Kerak bo'lsa, bugun yangi chiqqan ingliz tilidagi kitobni tarjimon bilan birga qo'shib o'qiymiz kerak bo'lsa. Men bugun chiqqan kitobni xalqimga yetkazishim kerak. Ana shunaqa kitob yozish 3 yildan 5 yilgacha vaqt sarf bo'ladi. Bitta kitob yozish uchun 400 dan ortiq kitoblar varaqlanadi bitta kitob yozish uchun. Ijodkorning nigohi, qarashlari, ta'sirlanishlari o'zgacha bo'ladi. Chunki ular ko'z oldida sodir bo'lgan zarracha bir voqea, qandaydir tabiiy jarayonlar yangi bir asar yozishga yo'l ochadi. Yozishim uchun turtki bo'lgan narsalar faqat psixologik kitoblarda emas, g'oyibidan boshqa joydan kelib qoladi. Masalan, men qizim biologiyani nimandir qidirayotganida, qushlar haqida ma'lumot kerak edi. Shu yerda qidirib o'tirib, shu burgut uchayotgan paytda burgutni yelkasiga kalxat qo'nar ekan. Kalxat keyin burgutning yelkasiga tumshug'ini sanchar ekanda qonini so'rar ekan. Burgut esa o'shani mundoq qilib yelkasidan tushirib olish uchun qanotlarini qoqsa yiqilar ekan. O'zi yiqilib tushishi mumkin ekan. Burgut innamasdan tepaga uchib ketaverar ekan. Shunaqa joy kelar ekanki, kalxat ana shu joydagi kislorod yo'qligiga chidolmasdan o'z xushidan ketib yerga tushadi. Bu menga juda ham katta zarba deb bo'ldi. Men shu zarbadan o'zimni tikla olmadim. Qanaqasiga tikla olmadim. Men yosh bu narsani xalqga yetkazishim kerak. Ya'ni burgut hali aqli yo'q burgut yelkasiga minib olgan kalxatni qonni so'rayotganiga e'tibor bermasdan maqsadiga uchadi. Siz insonsiz. Sizni yetkazgan nechta muammo mindi. Qaramay unga, bar maqsadga intilavering degan yozuv boshlanadi. Kitoblar ilk yaratilgan davrdan boshlab jamiyat ravnaqi uchun asosiy omil bo'lib xizmat qilmoqda. U axborot va g'oyalarni, shuningdek, bilim va obrazlarni saqlash, estetik qarashlarni shakllantirish, sog'lom turmush tarzini o'rgatuvchi, bugun bilan ertangi kunni oynadek ravshan ko'rsatib turuvchi bir vositadir. Kitob o'qigan inson o'zini, o'zligini anglay boshlaydi. Bir so'z bilan aytganda, kitob bu haqiqiy xazina. Yaqinlaringiz, farzandlaringiz xazina egasi bo'lishni istasangiz, ularni kitobga yaqinlashtiring. Mavzuni suhbatdoshimiz fikrlari bilan davom ettiramiz. Bugun bir savob qiling. Yo'lingizda uchragan kutubxonaga kiring. Bugun bir savob qiling. Sizni bolangiz institutda o'qiyapti. Demak, siz nurni, ilmni talabgorisiz. Ammo uni ichidagi quvvatini ham talabgori bo'ling. O'sha kitobni qo'lingizga oling. Hijjaling. Bolangizga bering. Bayram kuni 4 buyurtma berganingizda kitobni ham qo'shib bering.
Mana shundan boshlanadi. Kitobga muhabbat, ilmga muhabbat, Allohda Al-Alim ismini ulug'lashdan boshlanadi. Muhtaram muxlis, tinglaganingiz Kitob va kelajak eshitirishi edi. Eshitirishimizning bugungi mehmoni psixoterapevt, psixolog va mediator, 40 dan ziyod kitoblar muallifi Zebunisa Ahmedova bo'ldi. Zebunisa Ahmedovaning yana boshqa kitoblari haqidagi fikrlari bilan kelgusi eshitirishlarimizda tanishish imkoniga ega bo'lasiz. Bilim targ'ibotchisi va tarbiya quroli bo'lgan kitoblar orzularingiz ro'yobi sari yaqinlashtirsin deya eshitirish muallifi jurnalist Rano Muhammedova, boshlovchi Zulfizar Karimova, rejissyor Sherzod Xolmatov, ovoz operatori Dilafruz Davronbekova. Omon bo'ling.